Sizlar kabi emasmiz oliy ma'rifatning bayrog'in tutgan. Biz shunchaki to'pori oddiy, ilohiydan iltifot kutgan. Qurbimiz ham yetmaydi uncha, so'zlar bilan shoda tergani, nazm uzra o'stirib g'uncha, donish ila jilo bergani. Sizlar quchgan yuzlab kitobga taassufki qo'l tegmas biror kech. Va lek birov tikkan kimxobga olaymadi ko'zlarimiz hech. Ko'nglimizni qilmangiz parcha. Cho'qqilardan bepisand qarab, Vahhob qanot baxsh etsa, bir kun ko'kda uchsak ne ajab.